Aytish kerakki, jahon chempionatida qo'lga kiritilgan medalning qadri o'zgacha bo'ladi. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanida tug'ilgan Sirojiddin Jumayev ham sportning powerlifting turi bo'yicha jahon chempionatida oltin medalni qo'lga kiritgan Surxon alpomishlaridan biri. Haftada 3 marta, ya'ni kunora kelib shug'ullantiraman, chunki bu sport turi og'ir atletikada üç kuraş yani bu hamştangada. O ağır atletikadan ham qiyinroq bo'lsa bo'ladi. Shuning uchun har bitta jarayon uchun, har bitta shtangani turu uchun alohida bir kun mashq qilinadi. Dushanba, chorshanba, juma yoki seshanba, payshanba, shanba kunlari chiqaman. Darsdan keyin bo'sh vaqtlarimda ko'proq kechki payt dam olib chiqiladi. Agar fizikki charchoq yoki aqlan ruhiy charchoq bo'lsa ham bu bilan kelib ishlab bo'lmaydi. Ya'ni charchoq bilan bu sportni mashg'ulotlarni qilib bo'lmaydi. Yaxshi tiniqib dam olish kerak, yaxshi ovqatlanish kerak. Sportning powerlifting turi nima? Umuman olganda, powerlifting uch kurash kuchi deb ham yuritiladi. Buning sababi shundaki, bu musobaqalash yo'nalishi uchta mashqni o'z ichiga oladi. Shtangani orqaga olib o'tirish, aniqrog'i kurakning yuqori qismida, yotgan holatda gorizontal kursida toshni ko'tarish va toshni siljitish. Bu mashqlarning jami sportchining malakasini bildiradi. Bodybuildingdagi bu uchta mashq muhim yoki oddiy qaralganda asosiy sanalib, chunki shu jarayon bajarilganda bir vaqtning o'zida bir nechta bo'g'inlar va u yoki bu darajada deyarli barcha mushaklar ishga tushadi. Ushbu mashqlar boshlang'ich sportchilarga umumiy mushak hajmini olish va kuchni rivojlantirish uchun tavsiya etiladi. Shuni aytish kerakki, powerliftingda bodybuildingdan farqli o'laroq tananing go'zalligi va mutanosibligi emas, balki kuch ko'rsatkichlari muhim ahamiyatga ega. Ammo ko'pgina mashhur bodybuildingchilar, masalan Arnold Schwarzenegger, Ronnie Coleman, Franco Colombolar powerlifting bilan shug'ullanishgan yoki bir vaqtning o'zida ikkala sport turi bo'yicha mashhur bo'lishgan. Musobaqaga alohida ishlash uchun reja asosida ishlash kerak. Rejadan keyin albatta muskullarni chiniqtirish uchun, kuch to'plash uchun boshqa mashqlarni, muskullarga ishlov beradigan mashqlarni ishlash zarur. Har bitta mashq musobaqada birinchi qiladigan vazifasi mashqingiz bu o'tirib turish hisoblanadi. O'zimizda maxsus bintlarimiz bor, oyog'imizga boyladigan. Kamar, keyin qo'lni bilakka boyladigan bintlarimiz bor. Albatta standart. Hammasi musobaqaga inobatga olinadi. Texnika asosida bajarish shart. Agar texnika kuchli bo'lmasa sportchida, kuchi qancha ko'p bo'lmasdan jarohat beradi baribir texnika. Texnika juda katta ahamiyatga ega. Xatolar inobatga olinadi aynan sudyalar tomonidan. Agar birinchi mashqimizda o'tirib turish mashqida tizzadan taz pastga tushmagan holatda agar tekis holatda kelsa ham sudyalar hisoblamaydi, o'tirgan hisoblamaydi. Albatta tizza turgan holatda taz pastga tushish kerak. O'shandagina sudyalar hisoblashadi. Aka, yelkangizni olgandan keyin agar monolifdan chiqqan paytingiz bo'lsa siz tizzalaringiz rostlangan, belingiz rostlangan, tepaga sudyaga qarab turgan holatda bo'lishingiz kerak. Sudya qo'lini tushirib komanda bergandan keyin o'tiriladi. O'tirgandan keyin suhbat degan buyruq beriladi. Yani taz pastga tushgandan keyin texnikasi xato qilmasdan ko'taril. Ko'tarilgandan keyin ham bir buyruq beriladi. O'sha buyruqdan oldin ishtangani joyiga qo'yib qo'ysangiz hisoblanmaydi. Ko'targaningiz bilan hammasi buyruq asosida qilishingiz kerak. Yurib ketib qolgan holatlarda ham hisoblanmaydi. Sirojiddin Jumayev ham bir necha yillardan buyon powerlifting sport turi bilan shug'ullanib keladi. Hozirda u uy yumushlari, boshqa ishlari uchun vaqtini sport mashg'ulotlariga qarab rejalashtiradi. Ha, aytgancha, yana bir jihat, ko'rsatuvimiz qahramoni rejali kun va ovqatlanish tartibiga qat'iy amal qiladi. To'liq formaga chiqib ishlash uchun 4 oy vaqt ketadi. Aynan bitta musobaqani kalendariga qarab 4 oy oldin siz boshlashingiz kerak. Bizdan sportchilarni, atletlarni asosiy taomlari oqsilga boy uglevodli ovqatlar. Non yeymiz, iste'mol qilamiz. Grechka, guruch, tuxum, go'sht, vitamin, ko'katlar, mevalar, sport vitaminlari qabul qilamiz. Qayta tiklanish uchun muskullarimiz. Kreatin, aminokislotalar, keyin sport farmakologiyasi, vitaminlardan foydalanamiz. Asosiy
kuch yig'ish uchun, ya'ni massa muskul ko'paytirish uchun, vazn olish uchun shunaqa kuchli ovqatlar yeymiz. İrodasi kuchsiz odam sport shunchalik tashlab ketadi xolos. Albatta irodasi kuchli bo'lishi kerak. Nafaqat sport qiyinchiligi, boshqa tomonlar ham, ruhiy, psixologik tomonlar ham kimdir zarba berishi mumkin. Hayotda har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Kimdadir yetishmovchilik bo'lishi mumkin, o'sha paytda vaziyatda qiynalib qolishi mumkin. Kimdir masalan, hamma narsasi bo'la turib, o'sha kuni kerakli nimasidir yo'qotib qo'ygan bo'lishi mumkin musobaqa chiqishdan oldin. Albatta g'alabaga erishish uchun shu narsalarni ham e'tibor bermay unutishga to'g'ri kelib qoladi shunaqa vaziyatlarni. Ruhiy tushkunlik, stress, shunaqa paytlar ham bo'ladi, bo'lgan. Shularga ham e'tibor bermasdan faqatgina maqsadni bir tomonga yo'naltirish, mashqni to'g'ri bajarish, og'irlikni o'ziga bo'ysundirish, texnikasini to'g'ri bajarish, trenerlar bilan ishlash. Albatta trenerda aytganini qilish kerak. Chunki o'zingizda xatoingizni o'zingiz ko'rmaysiz. Alohida trener siz bilan ishlaydi inson. Insonning mehnati sizdan ham ko'p. Men bemalol ayta olaman, trenerlarim mendan ham ko'p mehnat qilishgan, meni shu darajaga yetkazib olib kelish uchun qarab turishgan, yordam berishgan, hayotingizni kafolati sizni og'irlik bosib qolishi ham mumkin. 200 kilo, 220 kilo. Biz trenovka jarayonida 200 kilodan baland veslargacha ishlab boramiz. Qayta-qayta takrorlanish jarayonida har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Muskul tortib qolishi, spazm berib qolishi mumkin. Sport harakat, olg'a intilish, o'z ustida ishlash sog'lom hayot sari eng katta qadamdir. Sportchining zimmasida esa katta mas'uliyat va javobgarlik bor. Maydonga birgina sportchi o'zi uchun emas, balki unga ishonch bildirgan insonlar, yaqinlari umidini so'ndirmaslik, ularni sportchi bilan bog'liq orzularini ro'yobga chiqarish uchun ham tushadi. Va yana eng katta mas'uliyat vatan shani, sharafini himoya qilishga bel bog'lash. Bu har bir sportchining eng buyuk orzusidir. O'z maqsadlari sari oxirigacha intilish, murabbiy ko'rsatmalariga amal qilish va mashg'ulotlar tugagandan keyin ham shaxsiy mashg'ulotlarni olib borish lozim. Ishlash, ishlash va yana ishlash. Sirojdin belgilangan me'yor asosida o'ziga bildirilgan ishonchni oqlash uchun harakat qilib keldi va bu jarayon davom etmoqda. Mening asosiy maqsadim sportdan non topish emas. Men buni ustidan non yeyish uchun yoki pul topish uchun bu sportga kirmaganman. Maqsadim asosiy maqsad havas qilganman yoshligimda katta sportchilarga bayroqni ko'tarishganiga, shon-shuhrat O'zbekistonga olib kelishganiga, medal olib kelishganiga havas qilganman. Asosiy turtki shu bo'lgan. Keyin ustozlarim Baxtiyor aka, o'zim kuratorim bo'lganlar. Endi kelgan paytim institutga o'qishga Xolbek Baxtiyor aka biz kuratorimiz bo'lganlar. U kishi iqtidorli talabalarni saralash respublikadan buyruq kelganda keyin hamma talabani sport to'garagigami, shaxmatgami, futbolgami, nimadir talanti bo'lsa, o'shalarni yig'ib olish bo'lgan. Kuratorimiz chaqirganlar. Siz mana sport turiga borasizmi deganda, "Ustoz, men ha, sport turiga boraman. Sport ustasiman. Sharoit yaratib berilsa, men yana bayrog'imizni ko'taraman. Shon-shuhrat, birinchi o'rinlarni chempionlikda olib kelaman." deganda bo'ldi deganlar men senga yordam beraman, seni rahbariyatga olib kiramiz. Nimaki yordam bo'lsa qilamiz, faqat bizga natija qilib bersang bo'ldi, biza shuni ko'rib xursand bo'lib yursak bo'ldi, duo qilamiz deganlar. Birinchi mashq powerliftingda o'tirib turish hisoblanadi.
Maksimalini 60 kilogramda 180 kilo o'tirib turganman. İkincisi yotib ko'tarishda 115 kilogram ko'targanman. Üçüncüsü bosqichi stanovoy tiyagan og'irlikni yerdan uzish, maksimal og'irlik ishlangan yerdan uzish 200 kilogram. Keyin rekordga harakat qilish uchun 4-chi urinish beriladi. 205 kilogram ko'targanman 60 kilogram vaznda. O'rta Osiyo chempionati Qirg'iziston Respublikasi Bishkek poytaxtida. Tayyorgarlik jarayonida qattiq shug'ullanib reja asosida ishlab jahon chempionatiga Moskvada u yerda 37,5 kilogram vazn toifasida 575 kilogram ya'ni jahon rekordini 2,5 kilogramga yangilaganman powerliftingni umumiy hisobda. Undan keyingi musobaqa mart oyida Yevroaziya chempionati edi. VPA versiyasi bo'yicha Bishkek shahrida o'tkazildi. Unda ham 67 kilogram kategoriyada 62 kilogram vazn toifasida chiqib, Qirg'izistonli, Tojikistonli raqiblarim bor edi. Ularni kichik hisobda bo'lsa ham, katta vazndagi sportchilarni harakat qilib, qo'ldan kelgancha O'zbekiston uchun barbayroqni birinchi o'ringa turib ko'taraman, jahon chempioni bo'lganman. Mazkur medallarni qo'lga kiritish o'z-o'zidan bo'lmagan, tinimsiz mehnat, kuchli iroda tufayli bu yutuqlarga erishilgan. Ayni vaqtda chempionimiz galdagi musobaqalar oldidan mashg'ulotlarga jiddiy kirishgan. Aynan kelajakda lor vrach bo'lib yetishmoqchiman. Ya'ni bu ham xalqqa xizmat qilish. Ma'lum bir yoshgacha sport bilan shug'ullanganingizdan keyin baribir inson jismoniy tarafdan yosh kattalashib qariydi. Gormonal o'zgarishlar bo'ladi insonda. Kuch ko'rsatkichlar pasayib ketadi. Sportchi bo'lib turib keling, 30 yosh, 40 yoshgacha yoki sizdan yaxshiroq ustidan ko'p ishlaydigan insonlar chiqquncha g'alaba olib kelib berishingiz mumkin O'zbekiston vataningizga. Keyinchalik yoki trenerlik qilasiz yoki sportdan umuman tashlab ketadi, keyingisini bilmayman endi nima bo'ladi har kim hayotda. Keyingi faoliyatimda ham o'qishimni ham olib ketib, sport bilan muntazam shug'ullangan holatda o'zimni sog'ligim uchun farzandlarimni sport yo'nalishiga tortishim, yaqinlarimni ham jalb qilish uchun, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish uchun shu narsa bilan shug'ullanib, faoliyatimni tibbiyotda davom ettirmoqchiman. Sirojiddin Jumayev sport bilan birga tibbiyot yo'nalishini ham tanlagan. Hozirda u Toshkent tibbiyot akademiyasining Termiz filialida tahsil olib kelmoqda. Darslarda ham a'lo darajada qatnashadi. O'qituvchi hamda kursdoshlari orasida hurmati baland. Bizning talabalarimiz umuman tibbiyot sohasi, nayingi tibbiyot sohasida, balki sport sohasi ham ularni ilmliligi, chanqoqligini ko'rishimiz mumkin. Ayni paytda shunday talabalarimiz ham borki, Sirojiddin Jumayevga o'xshagan talabalarimiz ham tibbiyot sohasida, ham sport olamida o'zining mashg'ulotlari bilan ko'tarinki ruh bilan qatnashib, hozirgi paytda chempionlik sohasida ham yuqori o'rinlarni, yuqori supalarda, shoh supalarda o'rin egallaganini ko'rib, biz juda ham o'qituvchilar xursand bo'lamiz. Demak, bizning talabalarimiz tibbiyot sohasi o'zi og'ir, mashaqqatli, chunki agar bilim talab qiladigan kasb hisoblanadi. Agar bunda o'z ustlarida bizning talabalarimiz ishlamasa, oqsoqlanib qolishi mumkin. Lekin shunday bo'lsa-da ham, aynan Sirojiddin Jumayevga o'xshagan talabalarimiz ham tibbiyot sohasini, ham sport sohasini birga olib borayotganligi, demak, uning talabchanligi, qiziquvchanligi fan sohasidagi eng yuqori ko'rsatkichga ega ekanligi bilan ajralib turganligini biz ko'rishimiz mumkin, hamda biz professor o'qituvchilar behad xursandmiz. Sirojiddin irodali, intiluvchan va tirishqoq yigit. U o'z ustida tinmay ishlaydi. Bu uning erishayotgan natijalarida ham o'z ifodasini topmoqda. Sirojiddin Jumayev singari iste'dodli yoshlar o'zlarining ezgu orzularini amalga oshirish uchun intilmoqda. Bu mamlakatimizda yoshlarni har tomonlama rag'batlantirish va qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan doimiy e'tibor samarasidir. Uning aytishicha, hali musobaqalar oldinda, kelajakda qit'a va jahon birinchiliklariga munosib ishtirok etib, yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarishni maqsad qilgan. Biz Sirojiddinning bu ulkan orzulari davom etishiga tilakdoshmiz.